ala birodarlar so'zimni shu savol bilan boshlamoqchiman nima uchun siyonist yahudiylar tinimsiz quddusga hujum qilishadi nima maqsadlari ularni shiorlaridan bittasi shuki ularni quruvchilaridan bittasi aytgan ekan isroilsiz yahud uchun qiymat yo'qdir quddussiz isroil uchun qiymat yo'qdir haykalsiz quddus uchun qiymat yo'qdir mana shu shiorga ko'ra quddusdagi musulmonlarni yo'q qilib ularning ibodatxonarini yo'q qilib Masjidil axsoni yo'q qilib o'rniga o'zlari o'rnashib o'zlarining ibodatlarini qurishlikdir avvalo isroil davlatini qurishlikdir quddusda ikkinchidan quddus yahudiylar poytaxti bo'lishligi uchinchidan Masjidil axsoni buzib tashlab o'rniga haykal qurishlikdir mana shu shiorlarni ostida yashashadi shu paytgacha zulm bor <laughs> edi musulmonlarga ular <laughs> hujum qilishardi lekin bugun ochiq hujumga o'tishdi nima uchun bugun ochiq hujumga o'tishdi yana bir <laughs> savol allohu alam bularni bugun ochiq hujumga o'tishliklarining sabablaridan biri shuki musulmonlarni zaiflashlikda cho'qqisiga yetganliklarini ko'rishdi ya'ni agar <laughs> shunday musulmonlar zaiflashgan paytda biz Baytul maqdisni quddusni fath qilmasa, keyin bunday qaytib fursat bo'lmasli deb tushunishdi shuning uchun ham bugun ochiq hujum o'tishdi musulmonlarni zaiflashligiga misol keltiradigan bo'lsak Dog'i turkistonda uyg'ur birodarlarga bo'layotgan zulm cho'qqiga chiqqandi ana shu xitoyni zulmini ko'rib hattoki kofir davlatlari ham chidab tura olmadi. ularga qarshi 22 ta davlat xitoyni zulmiga qarshi chiqishdi ana bu 22 ta davlatni ichida biron bir musulmon davlat yo'qi bo'lmasam yer yuzida ellik oltita o'zini musulmon sanagan davlatlar bor shu 22 ta davlatning ichida biron bir davlat yo'q edi musulmon sanagan o'zini ozroq muddatdan keyin xitoyni qiladigan ishini zulmini ma'qullab tarafini olib chiqqan davlatlar rasman imzo otishdi 36 ta davlat bu 36 ta davlatning 15 tasi o'zini musulmon sanagan davlatlardir ana musulmonlarning holati shunday holatga yetgandir hattoki bugungi isroilni hujumiga qarshi chiqqan xristian davlatlarini rahbarlari ulardan venezuala prezidenti maduro degan ki ko'rgan bo'lsangiz kerak maduro bu isroilni qotil fashizm deb qaralayapti Bimetini bu jangni to'xtatmaganligi uchun qaralayapti va musulmon davlatlarning rahbarlarini tanqid qilyapti chunki musulmon davlatlardan bir sado chiqmayaptida Hatto hattoki kofirlar ham bunga chidab olmayapti. lekin musulmon davlatlar shunchalik holatga kelganki sukut qilishyapti g'ing'i chiqmayapti ya'ni shunday bir zaiflashlik nuqtasiga yetgan agar bu yahudlar agar bu narsani ko'rib turibdi agar bugun bu, bu niyatlarni planlarni amalga oshira olmasa, bular qaytib bu planlarni bu niyatlarni amalga oshira olmasligini dan qo'rqqanligi uchun vallohu alam bugun ochiqcha hujumga o'tishdi hattoki isroilni harbiy havo kuchlarini ba'zisi biz oddiy xalqni ustiga bombardimon qilmaymiz deb o'zlarini qarshiliklarini bildirishgan va ish tashlash qilgan amerikalik bir yoshi o'tib qolgan Yahudi ayol bozordan chiqayotib aravasiga yozib olgan isroil fashist qotil ya'ni ularning o'zlari dinlarda mansub bo'lgan kimsalari ham bu zulmga chidab turolmay o'zlarini namoyishlarini bildirishyapti lekin musulmon davlatlari sukut qilishyapti xosatan arab davlatlari yuqorida aytib o'tdiki ularni e'tiqodlaridan biri shuki maqsadlaridan biri masjidil ahsoni buzib tashlab o'rniga sulaymonni haykalini qurishlik dedik ular sulaymonni haykalidan mirod ya'ni sulaymon alayhissalom qurgan avvalgi baytil ahsodir masjidil ahsodir avval tarixga nazar tashlaydigan bo'lsak ibrohim alayhissalomdan keyin qurgan Masjid al aqsoni sulaymon alayhissalom bi'ladi sulaymon alayhissalom bu Masjid al asoni qurgandan keyin taxminan 3 asrlar davom etgandan keyin bir kofir Saro degan kimsa bosib oladida al ahsoni vayronaga aylantiradi vayronaga aylangandan keyin al axso bir necha yillar shu holatda davom etadi keyin yana qayta inshoot qilinadi yana qayta quriladi va hozirgi holatga keltiriladi va bunda solom insonlar imom o'tgan xostan zakariya allayhissalom o'g'li yahiya alayhissalom iyso alayhissalomlar imom o'tgan ana yahudlarning maqsadi hozirgi al axsoni buzib tashlab 'ho'zlariniki qilib olishlik she'rlarni fat qilishlik hozir ko'pchilik bilsa kerak masjidil ahzoni tagida qazilmalar ishlari olib borilyapti ya'ni ularni bahonalari shuki masjidil ahzoni tagida sulaymon alayhissalom qorgan sulaymonni haykali bor shuni qozib olib shuni arxivini topamiz shu obidalarni topamiz deb qo'pol bo'lsa ham kalamushga o'xshab tagini o'yib borishyapti sabab bir kun tap etib masjid yerga yiqilish kerakda o'zlarini xohlagan narsasini qurish kerak bizniki bo'ldi bizniki bu yerlar bizniki biz haqlimiz deb shu yerga egalik qilishlik kerak maqsadi shu biz aytib o'tdikki yuqorida ya'ni isroil uchun quddisiz qiymat yo'q sharaf yo'q deb aytdikku alloh subhanahu va taolo mo'minlarga musulmonlarga dinini va muqaddasotlarni himoya qiladigan bir jur'at bir kuch quvvat bersin alloh olloh va taolo bir shijoat bersin bihamdika ilaha illa